Assalomu alaykum, sportchi saytining muhtaram kuzatuvchilari. Intervyu ruknidan o'rin olgan suhbatlarimizni davom ettiramiz va bizning bugungi mehmonimiz latofatli o'zbek taekvondochi qizi, Olimpiada ishtirokchisi Nigora Tursunqulova. Assalomu alaykum Nigora. Taklifimizga rad javobini bermasdan rozi bo'lganingiz uchun sizga kattakon rahmat. Kayfiyatlaringiz qanday? Kayfiyatim a'lo darajada. Rahmat intervyuga taklif qilganingiz uchun. Agar tayyor bo'lsangiz, savollardan boshlaymiz. Muxlislaringizga qachon va qanday oilada tug'ilganingiz haqida gapirib bersangiz. 4-aprelda 1999-yilda Jizzax viloyatida tavallud topganman. Oilada 3 farzandmiz. 2 mendan katta akam bor. Oyim, dadam istiqomat qilamiz. Hozirgi kunda Toshkent shahrida istiqomat qilamiz. Yaxshi. Taekwondoga akangiz orqali kirib kelgansiz. Demak, bugungi muvaffaqiyatlaringizda akangizni o'rni katta. Shunaqa deb o'ylaysizmi? Akam sababchi bo'lib qolganlar. Akam mana shu yurt birga mashg'ulotga boramiz deb chaqirganlarda shu borganman. Xudoga shukr, afsuskunman. O'zingizning mehnatlaringizni qanday baholaysiz? Qaysi biri og'irroq tosh bo'lsa deb o'ylaysiz? Mehnat albatta ko'p bo'lgan. Bu narsa mehnatsiz menimcha bo'lmaydi. Ja o'zim maqtashga xohlamayman. Mehnatam o'z o'rnida, qolganlarni menga yordam bergan yordami ham o'z o'rnida. Kelasi ham menimcha. Yana kimning xizmatlarini yuqori baholagan bo'lardingiz? Hozirgi kunda xizmat bergan bo'lsangiz, o'zbek sportiga juda ham katta e'tibor qaratilgan. Hukumatimiz tomonidan, Milliy Olimpiya qo'mitasi tomonidan, o'zimizni federatsiya raisi bizga qo'llaridan kelgancha yordamlarini beradilar. Bizga o'sha kerakli shart-sharoitlarni yaratib berishga maksimal darajada harakat qilishyapti. Buning uchun o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Xudo xohlasa, hammasi yaxshi ketadi. O'zi umuman olganda qiz bola, ayol kishi sportda nimani sportlamoqchi bo'ladi? Men sportlamoqchi bo'ladi deb aytaman. Bu birinchi o'rinda o'zingiz uchun shug'ullanasiz. Birinchi o'rinda sog'liq. Bu sport sizga sizni tarbiyalaydi. Ya'ni men qaysidir jihatda o'zingizni shaxs sifatida tarbiyalaysiz va mendida. Men uchun nimadir isbotlash uchun emas, sport bilan shug'ullanish. Shunday. Qarib 10 yillik sportchilik faoliyatingiz davomida bir qancha yutuqlarga erishgansiz, albatta mag'lubiyatlar ham bo'lgan. Shunda qalam ustida sportdan ketaman degan niyat tug'ilganmi? Bilasizmi, o'sha professional darajada shug'ullana boshlaganimda unaqa xayolda bo'lmagan. Menimcha eslamayapman, shu bunaqa xayollarga ko'p kelganimni, lekin boshida shu boshlaganimda qiyin bo'lganda shunaqa xayollar kelgan, lekin qiynalganman haqiqatan kichkinaligimda har kuni bo'ldi, kelmayman, tashlayman degan narsalar bo'lardi bir xil paytlar o'sha. Keyin ertasi kuni yo'q, baribir o'sha mashg'ulot vaqti kelganda sumkani yig'ishtirib, qiynalib o'zi ham ketardim va aytib o'tganimda bilasiz, mehnat bekordan bekor bo'lib qolmaydi, xudo xolisa hammasi oldida. O'sha vaqtlar qanaqadir tashqi ta'sir bo'lganmi oila a'zolaringiz, murabbiylar tomonidan qo'llab-quvvatlashlar? O'zi shu qiynalganimdan ketgim kelardi. Ko'p gap eshitardim murabbiyimdan. Qattiq qo'llik bilan meni tarbiyalaganlar, lekin buning uchun rahmat aytaman hozirgi kunda. Uyda meni gap eshitib yoki mashg'ulotlarda jarohat olib kelsam, ona baribir mehribon, ona jon achiydi. Shunaqa paytlari men nimada kalta yeb kelardim, chunki uyda unaqa kalta yemaymiz, boshqa zalda yeb kelardim o'sha kaltalarni. Albatta, oyim xohlamasdi, boshida nima qilasan, qo'y, bunaqa narsa yoqmasdi kalta yeb kelishim, lekin baribir borurardim va bekorga emas ekan. Bir qancha xalqaro musobaqalarda qatnashgansiz, ularda qanaqadir nohaqliklar bo'lganmi? Men o'zimni faoliyatimda unaqa gapni, unaqa narsa bo'lgan deb aytmayman. Agar mag'lubiyatga uchragan bo'lsam, bu meni o'zimni aybim bo'yicha bo'ladi, chunki o'sha joyda demak, oxirgacha o'zimni
ko'rsatmagandirman, oxirgacha mehnat qilmagandirman, yoki mashg'ulot paytida bu narsani qo'lga olganimdirman. Mashg'ulot paytida oxirgacha bajarmagan boshqalarim, mashqlarim ketidan shunaqa xatoga yo'l qo'ygan bo'lishi mumkin. Shu atak menga ayn nohaqlik qilishdi deb, 100% nohaqlik qilishdi deb birini ayblamayman. Mag'lubiyatlaringizdan keyin nimadan motivatsiya olasiz? Yana kuchli bo'lib qaytish desin, nima deydi? Mag'lubiyatdan keyin g'alabalaringizni eslaysiz. Shu paytda g'alaba qozonganman-ku. Nimaga endi qo'lim uchishim kerak? O'sha paytda shu narsani qo'lga kirita olganman, Xudo yordami bilan. Nimaga hozir tushkunlikka tushishim kerak? Bir kun bunaqa, bir kun bunaqa. Sportni qat o'yindek hisoblash kerak, qabul qilish kerak. Albatta, professional darajada siz jiddiylashasiz, qat karyera, biz ishimiz, bu narsani orqasidan pul topamiz, bu narsani orqasidan muxlislar orttiramiz, bu narsani orqasidan shakllanamiz desa bo'ladi. Lekin bu narsani yengilroq qabul qilish kerak deb o'ylayman, chunki sportda bir kun yutasiz, bir kun yutqizasiz. Bu narsani to'g'ri qabul qilib, yutqizgan kuningiz to'g'ri qabul qilishingiz kerak va yutqizsangiz, menimcha shunaqa bo'lish kerak, sizda xatolaringiz bor. O'shani sizdan o'sha xatolaringizni sizdan ishlab yana g'alaba qozonishga harakat qilishingiz kerak. Hozir ham ko'rib turibmiz, ikki mahal mashg'ulotda sizlar, sizlarni kun tartibingiz rejalashtirilgan, lekin o'sha mashg'ulotlardan bo'sh vaqtingizda nimalar hobbingiz? O'zi ko'pincha o'sha o'quv yig'in mashg'ulotlarida bo'lamiz va ko'p vaqtimiz zalda o'tadi. Zaldan chiqqandan keyin dam olishga harakat qilamiz. Tezroq chiqinglar, dam olinglar, ko'plik narsalar bo'ladi. Demak, ertalab nonushtadan, zarat badan tarbiyadan keyin nonushta, nonushtadan keyin ozgina dam olamiz, trenirovka, mashg'ulotlardan keyin chiqamiz, yuvinamiz, ovqatlanamiz, dam olamiz va yana trenirovka. Telefonda o'tiraman. Ochiq onlaganda ijtimoiy tarmoqlarda faolsiz. Ha, shunaqa. Kuzatib borasiz shekilli. Unaqacha faolman deb ham ayta olmayman. Endi bir vaqt bo'ldi, shu narsa bilan shug'ullanish boshladim, keyin sanaqa o'zim bosib oldim. Shu ko'pincha dam olishga harakat qilamiz yoki agar imkon bo'lsa shu sayr qilishga chiqib turamiz. Magazinga xarid qilgan bu narsa kerak bo'lsa, lekin o'sha karantin bo'lgani uchun ham unaqa har kuni unaqa shahar bedarozlar shahar bedaroz emas deydi-yu, shunaqa bizaga imkonda kerak paytda chiqamiz, masalan qilib kirib yuramiz. Shu hozir karantin haqida gapirdingiz, pandemiya sizga qanday ta'sir qildi? Har doim formada bo'lib turish kerak bo'lgan, mashg'ulot o'tash kerak bo'lgan sportchi uyga qamalib qolsa albatta yaxshi holat emas. Men aytib o'tganimdek, men omadli inson deb hisoblayman o'zimni. Har doim Xudoga shukr bo'lish uchun, chunki shu paytda ham nima kim bo'lsa hammasi yaxshilikka. Dars pandemiya bo'lgani ham hammasi yaxshilikka deb hisoblayman. Men uyda bo'lgan bo'lsam ham, aytib o'tganimdek, o'sha bizaga hukumat tomonidan, Milliy Olimpiya qo'mitasi tomonidan bizaga kerakli inventarlar, sport inventarlari berildi va meni ikkita akam bor. Ular ham shug'ullanishgan tekmando bilan va ular menga sparring partner bo'lib berishdi. Bittasi bir kun va bo'shidi, ikkinchi kuni ikkinchi akam protektor kiyadi. Men bilan именно men bilan как sparring partner ishlaydi va menga unaqa bilingani yo'q deb o'ylayman. Albatta, o'quv yig'in mashg'ulotlarida boshqa mashg'ulot, uyda unaqa katta bo'lmagan joyda как akiz bilan boshqa. Lekin shunda ham harakat qildik va menda bu narsada unaqa muammo bo'lmadi. Даже uyda podyezdda ham ishlagan paytlarim bo'ldi. Bir qisqa kiragan bo'lsam. Shu yaxshi o'tdi. Pandemiyada yana o'zimni vaqtimni o'zim uchun yangilanglar bo'ldi. Bu emini shirinlik pishirishga o'zimni unab ko'rdim va ozgina qo'limga keldi. Keldi. Ajoyib. Yuqorida o'sha mashg'ulot tig'iz kun tartibi haqida gapirdingiz, ikki mahal mashg'ulotlar, yana boshqalar. Bu qachongacha davom etadi deb o'ylaysiz? Qachon siz aytasiz, qachon sekin tugatasiz deyapsizmi? Unisini oldindan aytishman deb bo'lmaydi, ayta olmayman. Endi hozirgi moment aytishim mumkin, bu Olimpiya o'yinlarigacha endi shu siklda mana shunaqa ishlar boramiz. Undan keyin
ko'ramiz. Shundan keyin yana musobaqalar bor. Hozir eng asosiysi o'sha Olimpiada o'yinlari bo'lgani uchun u yoqqa sakragim kelmayapti. O'shaning uchun oldin shu oldimizda turgan narsani o'tib olaylik, keyin o'zi ko'rinadi. Davolasiz. Tushunarli. Terma jamoa tarkibiga kirishda o'sha vaqtda vazifasini Yulduza Umid Abdullayevadan ustun kelgansiz. Aytingchi, bugungi kunda sizni o'rningizga da'vogarlik qilish mumkin bo'lgan terma jamoada kimlar sanab o'tasiz? Qiyin savol. Bilmadim. Men endi sportchiga shunaqa savol bersangiz qiynalsa kerak, bilmadim. Menga bizda ko'p yaxshi qizlar. Даже ман оша олимпиа ойинларга тайёрлик кўрайотган, лицензия мусобақа тайёрлик кўрайотганимда менга как спаринг партнёр бўлиб берган, ўзимни симлагим дедими, ватандошим дедими, Жизахли бир Озода Собирҷонова деган қиз менга яқиндан ёрдам бериб келди, ўзини как спаринг партнёр бўлиб ўзини бағишлаб. Шу қиз мен вазн тоёфамда эмас, лекин 57 10 кило фарқ, лекин яхши ҳозир yaxshi ketyapti va o'ylaymanki, xudo xolisa bizdan ham yaxshiroq natijalarga erishadi shu qiz. Shuning uchun sizga tilakdoshman. Turkiyadagi Turkish Open turnirida Petra Stolova sizni jarohatladi. O'sha uchrashuv jangni oxiriga daqiqalarida bu haqida fikringiz qanaqa? Keyin u bilan qanaqadir shu borasida gaplashmadingizmi? Yo'q, u narsa Dayanan tashqaridir, jangdan tashqari bunaqa narsalar gaplashilmaydi. Adashmasam gaplashmadim ham. O'zi unaqa bir jiddiy jarohat ham bo'lmadi. Agar bilsangiz, misolda taekwondoda qo'l bilan o'sha bo'yinga, bo'yin qismiga urib bo'lmaydi. Yuz qismiga urib bo'lmaydi. Bu как бы sizga замечание va agar sportchi yuziga jarohat berganingizdan keyin sportchi joyidan turmasa, siz avtomatik yutqizasiz. Bu sportchi ham keyingi jangga olib bormaydi, olib bora olmaydi, как бы. И lekin o'sha jangda именно jarohat olgan sportchi g'olib bo'ladi. Unaqa qattiq tegmadi, просто как бы у qiz anaqa oldi, замечание oldi va bitta ochko menga qo'shildi. Shu, atak o'zi unaqa seriozni bir jiddiy bir bo'lmadi. O'sha yerda ozroq aktrisalik qo'shib yubordingizmi? Endi bilmadim, может. Endi bu narsani aytgim kelmadi kameraga. Yo, nimaga hamma muxlislar bilish kerak, videolarga qaraganda siz yo'lda juda jiddiy jarohat olganga o'xshadingiz. Yo'q, unaqa jiddiy bo'lmadi, xudoga shukr, hammasi yaxshi. Tushunarli. 2016-yilgi Rio Olimpiadasida raqibalaringizga matchdan oldin yumshoq o'yinchoq sovg'a qilgandingiz. Bu Olimpiada Tokioda shunaqa niyat bormi? Qanaqadir maxsus. U Olimpiya o'yinlaridan oldin o'sha Olimpiya o'yinlarida agar bilsanglar, milliy bir boboychalar, bunaqa bola deyman, boboychalar bunaqa o'shanaqa narsaga berganmiz, adashmasam. Va endi xudo xohlasa, nazar hali haqida o'ylab jiddiy o'tirib bir man rejalashtirmadim, chunki hozir juda ham ko'p narsalar haqida o'ylab yuraman. Endi demoqchi bo'lganim, bu narsaga hal etib kelmadim. Agar esimdan chiqib qolmasa, to'g'ri. Lekin menimcha yaxshi taklif. Yaxshi taklif, yaxshi taklif. Kelayotgan Olimpiadada taekwondochilarimiz 4 ta ishtirokchi bo'lib, ilk bor qatnashadi. Bu sizlarga ortiqcha bosim yuklamaydimi? Yo'q, menimcha bosim emas, bundan iborat xursandchilik. Chunki 4 ta inson degani bu demak 4 ta shans g'alabaga. Va xudo xohlasa hammaga omad tilayman. Va men o'ylamayman shu bosim, naborot hamma xursand. Ko'p mana например 3 ta odam bo'lib bordik. Lisenziya musobaqaga va 3 ta lisenziya bilan qaytdik. Uchalamiz ham xursandmiz. Agar xudo ko'rsatmasin, 2 ta odam ketib, bittasi yutqizib, bittasi olganda 100% xursandchilik qila olmaysiz, chunki yoningizda sizda ham mehnat qilgan yoki даже может быть sizdan ko'proq mehnat qilgan odam yutqizib qo'ygan bo'lsa, nasib qilgan bo'lsa, baribir ko'nglingiz boshqacha bo'ladi. Lekin bu safar xudoga shukr 3 ta borib, 3 ta keldik va 1 ta lisenziya uje reyting orqali olingan edi, ikki tarafa bo'lishdi. Chiqib, o'sha 16-yilgi Olimpiada haqida yana to'xtalsak, chorak finalda Ozarbayjonga raqibingizga yutqizgandingiz. Nima deb o'ylaysiz? O'sha raqibingiz ham
Sizdan keyingi jangda darhol yutqizgan, musobaqani tark etgan. Undan ustun kelganingizda bu yoqqa yutib keta olarmidingiz? Endi men bunaq narsa bo'ldi odamda. Bu narsa bo'lgandan keyin masalan qilganimda bunaq bo'lardi, bunaq qilardim, deb bilmadim. Yo'da ham bir jiddiy raqib turdi. Koreyalik raqib. Xudo biladi nima bo'lishini. U qizim, u koreyalik raqibim bilan halicham uchrashib qolmagandim. O'zi 2006-yil kattalar o'rtasida eng katta men uchun musobaqa ko'p bo'lmagan. Kattalar o'rtasida adashmasam 3tami, 4tami musobaqa o'tkazganman. O'sha Olimpiadadan oldim va Olimpiadada o'sha kattalar o'rtasida qatnashganman va u sportchilar bilan ko'pi bilan unaqa hali jang olib bormagandim va o'zim tanatimni qanaqa hisoblashni ham bilmayman. Bilmadim, xudo bilardi. Yutarmidim, yutqizarmidim. Endi o'sha esladik, hozir 17 yoshli qiz Olimpiadada boshqa bir qit'a butun dunyo oldida vatan sharafini himoya qilyapti. O'shanda hissiyotlaringiz qanaqa bo'lgan? Har holda o'sha payt juda yosh, qiziqqon bo'lgansiz. Bu narsani ta'riflab bera olmasam kerak, baribir chunki u narsani his qilib ko'rgan odam baribir boshqacha. Bu oddiy bir O'zbekiston chempionatini siz qanaqa xursand bo'lasiz. Endi tasavvur qiling, bu Olimpiya o'yinlariga o'zi bordingiz. Mo'jiz kichkinaroq bo'lganim uchun u narsani aniq 100% tushunib yetmagandirman. U narsani o'sha paytda. Lekin butun zal Olimpiya o'yinlari kameralar har xil davlatlar, например, turadi. Juda ham katta musobaqa. O'sha paytda his qilasiz, o'sha именно kirib kelasiz, kamera yoningizda insonlar unaqa turishadi, zal. O'sha paytda juda ham hayajon bo'ladi va xursand bo'lasiz. Shu darajaga yetib kelganingiz uchun, shu joyga yetib kelganingiz uchun. O'sha chorak finalda sizni to'xtatgan Farida Azizova adashmasam, Ozarbayjon raqibingiz, keyingi turnirlarda u bilan to'qnash keldingizmi? Olimpiadadan keyin ham to'qnash keldik. Ozarbayjonda Islom birdamlik o'yinlarida. Bu finalda, yarim finalda to'qnash keldik va u qizga yana yutqizib qo'ydim. Adashmasam, shot esimda yo'q, 2-1mi, 2-1mi deb. Hech narsa nechida. Demak, siz uchun omadsiz raqib. Bilmadim, mo'jiz noqulay raqibmi yoki men oxirgacha ham o'qizni nima dedi? O'rganib chiqmaganmanmi? Bilmadim. Tokioga keladimi? U ham o'sha yo'llanmani qo'lga kiritdi. Demak, kuzatib borasiz. Endi xudo xolisa, bizda bilsangiz, reyting bo'yicha bo'ladi. Musobaqa o'sha reyting bo'yicha premyerni tushadigan raqiblarimizni kuzatib, o'sha raqiblarga qarshi tayyorlanib ko'rasiz. O'zi 16 ta odam bo'ladi. O'sha 16 ta odamni baribir ozgina ozgina o'rganib chiqishingiz kerak. Chunki bilmaysiz. Aniq. O'sha xalqaro musobaqalardagi raqiblaringiz orasida siz uchun eng noqulay raqib deb kim aytasiz? Xitoylik jangmingi ozgina noqulayroq men uchun. Qaysi jihatlari bilan? Bo'yi ham baland. Qanaqadir. Neudobni bilmayman. Shu yutqizib qo'ygan. U qiz bilan Toshkentda ham jang olib borganman. Toshkentda yutganman. Keyingi musobaqada shu u qiz yutgan. U qiz haqiqatdan yaxshi forma egalaydi. U egallagan. Adashmasam jahon chempioni 2019-mida. Jahon chempionatida yutib kelgan. Noqulay, lekin xudo xolisa agar tushib qolsak, yutishga harakat qilaman. O'z umuman raqibalaringiz bilan ijtimoiy tarmoqlar orqali gaplashib turasiz. Hammasi bilan emas, lekin kuzatadiganlaringiz bor. O'zi именно raqiblarim bilan gaplashaman deyapman, chunki bilmadim nimaga. Lekin Farida Azizani Instagram orqali kuzatib borar ekansiz. Podpisatsiya qilgansiz. Bir xil raqiblarimga podpisatsiya qilganman. Hammasiga emas. O'zbek taekvondo olamida bir qancha nom ketgan yaxshi darajadagi sportchilar bor. Akmal Ergashev, Natalya Mamatova, Dima Kiyev, Jasur Boyqo'ziyev, Dmitriy Shokin. Ulardan qaysi birini uslubi sizga ko'proq yoqadi?
ular как бы men uchun как ustoz murabbiylar deb hisoblasak bo'ladi, chunki Akmal Ergashev ham qo'lida shug'ullangan, Mamatova ham qo'lida shug'ullanganman. To'g'risini aytsam, unaqa stillarni yo boshqa 100% yaxshi bilmayman. Endi hozirgi kunda hozirgi sportchilardan aytaman, что Никита Рафаловичи стили menga yoqadi. O'sha o'zini tutish texnikasi. Taekwondoda yukumeris kim o'zi? Kumerim yo'q. Kumeris yo'q. Yo'q, lekin o'sha hurmat qilib bir yaxshi ko'radigan sportchilarim bor. O'sha o'zim raqibam, o'sha Olimpiya o'yinlarida bo'layotgan bu turkiyalik Nur Tatar. Yaxshi bir atashi munosabatdaman. Nihoyat, sevimli zarba usulingiz qaysi? Endi yoqadi o'zi. Ko'p ishlatadigan, naverna, yopchiki, ko'p ishlatadigan o'sha yopchiki. Keyin i boshqa. Shapa. O'zi asosan shu tepishni yoqtirar ekansiz-da, qo'lda kamdan-kam zarba berar ekansiz. Bu nima bilan bog'liq? Uncha urushni bilmayman qoldi. O'shancha uncha bilmayman, menda unaqa o'xshamaydimi yo bilmadim, no'q harakat qilaman. Albatta qo'limda ham o'sha mashg'ul olib boraman, harakat qilaman. Albatta bo'lishi kerak bu narsa. Qo'lda ham shashmishingiz kerak, kerak joyda. Bu narsani ustidan juda ham murabbiylar bilan ko'p ishlagan, hozirgi kunda ham harakat qilaman ko'proq shu narsani. Tushunarli. Faoliyatingiz davomidagi eng qiyin jangni eslab qolish haqida gapirib bera olasizmi? Junior paytimda o'sha o'smirlar o'rtasida o'sha esimda qolib ketgan 2013-yil Koreyada urushganman. Aytmasam, birinchimidi, ikkinchi musobaqamidi, xalqaro 55 kilo vazndafasi urushganman. Meksikalikda qiz bordi, soch jingali, shunaqa qiynagan va shunaqa qiynalganman, to'xtamasdi boru. Даже yutvolmandi, yarim finalda edim. Yutvolman, ani qiz yutqizotdi, aylanib tepib cho'tga qaratdi, tegdim deyman. Shunaqa xohlayapti yutishi, men qiynalib ketganman to'g'risi. O'sha jang qiyin bo'lgan men uchun. Yarim final jangi. O'smirlar o'rtasida bo'lsa ham juda ham qiynalganman. Finalda unchalik qiynalmaganman. Yarim finalda qiynalganimda o'sha jang juda bir esimda qolgan. O'zi ko'p janglar bo'ladi, qiynalasiz boshqa, lekin o'sha narsa bilan qolib ketgan, что 2013-yilda bo'lgan narsani hozirgacha ham gapira olmayman. To'g'ri, ajoyib. Oldindan gapirishni yoqtirmas ekansiz, lekin baribir bu narsa kerak. Muxlislaringizga Olimpiada da g'alaba qozonish, yurtimizga oltin medal olib kelish bo'yicha bir chiroyli va'da bersangiz. Bizni ko'p ko'rganlardan iltimos qilaman, bizni duo qilib turishlarini va xudo xohlasa harakat qilamiz. Yorug' yuz bilan qaytib kelishga O'zbekistonga va'da berishi u faqat xudo biladi, ertaga nima bo'ladi. Ajoyib suhbat uchun sizga kattakon rahmat. Sizga tayyorlab kelgan savollarim shu yerda o'z yakuniga yetdi. Olimpiadada oldimiz turgan nufuzli musobaqalarda sizga omad va zafarlar yor bo'lishini tilab qolamiz. O'zbekiston bayrog'ini yuqori ko'tarishda hech qachon charchamang. Keyingi suhbatdoshimiz kim bo'lishini siz kommentlar orqali yozishingiz mumkin. Biz siz uchun ishlashda davom etamiz. Sizning ishonchingiz va hurmatingiz biz uchun eng katta baho.